aholining tomorqadan samarali foydalanishi va fuqarolar o'rtasida tomorqa madaniyatini keng targ'ib qilishdi. albatta samarali natijalarga erishgan insonlarning tajribasini o'rganish ahamiyatli boyov tumanida istiqomat qiluvchi faxriy jurnalist aliqul xonim xonimqulovning bu boradagi erishganlari esa navbatdagi lavhamizga mavzu bo'ldi alaqul xonimqulov ijodkor ahliga sevarlarga yaxshi tanish o'tkir qalam sohibi usta bog'bon sifatida ham atrofdagilarga ezgulik ulashib yashaydi boyovut tumani taraqqiyot qishlog'ida 9 gektar bog' bor endilikda yana 6 gektarlik bug'doyzorga ham mevali daraxt ko'chatlari qadaldi yashil maskandi bosh me'mori bizni yurtboshimiz kilorod ishlab chiqaradigan meva beradigan daraxt navlarini ko'paytirishimiz kerak aliqul xonimqulov o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist boyovut tumanida istiqomat qiluvchi qalam sohibining tomorqasida turli meva daraxtlari parvarishlanadi aliqul akaning ta'kidlashicha tomorqaning yashnab turishida turmush o'rtog'i ro'zixon ayaning mehnati katta asosiy nihollar vodiydan keltirilgan va yaxshi parvarish sabab sirdaryo sharoitiga moslashtirilgan ekkan yetmishga kirgan odamman nafaqaxo'rman Verdi. Gizle, oddi khalna, oddi oddi Çelicek, bir ijodkorga yozgan to'rt beshta kitobim uchun shu borgan bog'larim ishlarim uchun mana do'stlik ordenini berdi respublikamizdagi rahbarlarga oddiy xalqni oddiy odamlarni oddiy kasb egalarini qadriga yetganligi uchun rahmat kelajak ularni haqqiy bahosini beradi alloh bizni mana shunday go'zal bir mavolardan ayirmasin yer egasining mehnati natijasi obod bog' rog'larda dilga huzur bag'ishlaydigan manzarada aks etadi aliqul aka va ularning umr yo'ldoshi ro'zixon aya tuproqni ne'mat deya qadrlaydigan hayotni yaxshi amallar qilish uchun berilgan imkoniyat deb biladigan insonlarki bu izlanishlar samarasida ham ko'rinadi mana bu sada daraxti esa hovliga soya salqinlik berishi bilan birga aliqul xonimqulovning al qalb daftariga bitilgan xotiralar uchun ham mavzu bo'lgan xullas tomorqadagi har bir daraxt nav nuholning bu tuproqda tomir otish tarixi bor ar ikki chekkasida besh yuzda mingta terak qalamchilari bor terak novdalari bor bu endi buni iqtisodiy tomoni ham aytaydi bu teraklar katta mana besh yil to'rt yildan keyin bular har biri yuz mingdan yuz yigirma mingacha bo'ladi mana terak qalamchilar hammasi o'nkun bo'lmasdan allaqachon o'n santirdan o'sdi shunday insonlar bo'ladiki ularning hayot yo'li kishilarga ibrat erishganlari hayot maktabidir Aloqul aka va ro'zixon ayaning birgalikda kechirgan umrida ana shunday hikmat bor